payg'ambarimiz alayhissalom dedilar kasblarning eng yaxshisi tijoratchilarning kasbidir tijoratchilarni xursand qiladigan muborak so'zlar tijorat eng yaxshi kasb halol kasb qaysi tijoratchilarning bu kasbi eng yaxshi kasb ana endi tijoratchilar mana shu sifatni eshitsinlar u qaysi tijorat tojir gapirganlarida yolg'on gapirmaydilar birinchi sifatlari shu shunda tijorat ham halol bo'ladi yolg'on aralashsa tijoratga harom aralashadi ikkinchi sifatlari va vaida tuminu omonat qo'yilgan bo'lsa xiyonat qilmaydilar shunda uning kasbi eng yaxshi kasb bo'ladi keyingi sifat va iza lam adu va'da qilsalar xilof qilmaydilar va iza lam biror narsani sotib olsalar uni ayblamaydilar xuddi bizni bozordagi ahvol biron narsa olmoqchi bo'lsa yerga urib tashlaydi molni mana buni qara mana buni qara deb albatta o'sha chirigini topadi molini yerga urish uchun unday qilmaydi sotib olayotgan paytda birovning molini yomonlamaydi yomonlab yomonlab yerga urib urib arzon olsa bo'ldi maqsadi shu bitta maqsadi shu iloji boricha arzon qilsin bir ayol bir kiyim bir mato imom mazamni oldlariga ko'tarib kelib mana buni sotaman deganda qanchaga berasan yuz dirhamga beraman imom azam oshirdilar oshirdilar haligini sifatini ko'rib axiri to'rt yuz dirham yo'q buni narxi to'rt yuz dira ular narxni yerga urmagan ular oshirgan munosib narxlagan ular bormi shunaqalar bormi anqoni urug'i yo'q afsus yo'q mayli hech bo'lmasa ko'tarmang aytgan narxiga loyiq bo'lsa olavering yo savdolash sunnat ekanda deb qo'yadi qayerdan olgan bu gapni savdolash sunnat ekan deb molini shunaqa yerga uradi shunaqa haqorat qiladi chidab bo'lmaydi vayuu unday to'g'ri tijoratchilar bir narsalarni sotganlarida maqtamaydilar maqtamasin ayniqsa yo'q sifatni aytsa g'irt yolg'onchi bo'ladi yolg'on aralashtirmasin idza kana alayhim lam agar zimmalarda birovga beradigan narsalari bo'lsa vaqtini cho'zmaydilar belgilangan vaqt keldimi beradi cho'zib o'tirmaydi ozgina aylantirib olay demaydi agar ular oladigan narsasi bo'lsa birovlardan boshqalar qarz unga beradigan narsasi bor uni qistamaydilar ozgina kenglik beradilar uni majbur qilmaydilar ana shunday tijoratchilarni kasbi eng yaxshi kasb dedilar payg'ambari demak bu sifatlari yo'q tijoratchi man mana shunaqa zo'r yaxshi kasbda yurgan ekanman deb mag'rurlanmasin bu sifatlar agar unda bo'lmasa eng yomon kasb qilayotgan bo'ladi eng yomon kasb u kasbni o'ziga ham manfaati yo'q dunyosiga ham oxiratiga ham manfaat yo'q bu muhim masala